Qani, kelinni bir ko'raylik, qani. Ebe ulan. Muncha chiroyli buning. Parodalida, onajon. Aytib qo'yayin, kamida bir yil xizmatimni qiladi. Bir umr xizmatingizni qilaman, oyijon. Ya, ana, bu man o'xshamadi mana. Sassiqmikan? Nima? Tappa. Ozgina sabr qil, adina chiqib ketamiz. Shunchalar sabr qilsam bo'ladimi? Yo'q. Mana shuncha sabr qil. Shunchami? Yaxshilab yuvg'in, ko'pirtirib ko'pirtirib yuv. Hop, hop. Yangacha, man kirsa o'rnimga holi kira yurmabsiz. Zamon ko'tarsada. Ey! Ey, ah! Ey! Sabr. Ozgina sabr qilgin. Yana qancha sabr qilay? 275 kun sabr qilgin. Ha, qarindoshlar, yaxshimisizlar? Ha, kelin ham endi o'zicha ish qilgan kishim bo'lib turibdi mana. Mana. Molni siyir tepdi. Bu yoqqa ginomcha. Bu yoqqa kel. पल रुका ख्वाबों का कारवां। Sabr qil. Sabr. Yomon tepdimi? Ne ajadil bo'ldi-da. Beting ham katta-da, olib qocholmagansan-da. Qachon ketamiz? Mana yozda sayohat qilishimiz uchun rani beraverni qilib tur oldim. Beraverni nima u? 31 dekabrgacha Turkiyaga sayohat qilish uchun 60% chegirmada tur olsang bo'lar ekan. Qayerlarga olib boradi? Istanbul, Antalya, Bodrum, Alaniyaga olsang bo'ladi. O'sha payti 1000 dollar bo'ladigan turni hozir 400 dollarga olsang bo'ladi. Yana pulini borki, bo'lib bo'lib bersang bo'lar ekan ketguninggacha. Qayerdan oldingiz buni? Ajelux Travel'da oldim. Yana boshqa kompaniyalardan ham olsang bo'lar ekan. Necha kunga? 8 kunga. Sabr qilish 280 kun, dam olish 8 kunginami? Shukr qil. Mayli, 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 tez ketaylik, iltimos, ketaylik. Kayf qilamiz. Ey! Yozga sayohatga aylanishga paket topsanmi? Oldin bizni jo'natasan. Undan keyin bilganimda qil. Mana nima? Kosa. Bu meni sabrimni kosasi. Aytaman, aytaman, aytaman. Dardimni onamga o'zim aytaman. Qaytaman, qaytaman, qaytaman. Aytaman, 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 dunyo yukin qanday men aytaman.